العلم ضياء المستقبل والعالم صاحبه الأول والعالم يجعل دنيانا بالعلم سلاما كي نعمل العلم ضياء. بسم الله الرحمن الرحيم 12 درس حميد أتيبت ماذا تفعلين يا أم أحمد أي أحمد نين أناس نمقل يبسن تفعلين مزاري hozirgi yoki kelasi zamon fe'li to'g'rimizda turgan, ya'ni ikkinchi shaxs arabchasiga muhotaba birlikka ishlatiladi. Ya'ni anti, sen, taf'alina qilyapsan, maza nimani? Onasi javob beryapti, Ahmadning onasi. Abhathu ani dawa'i, dorini qidiryapman. Abhathu, ana abhathu, men qidiryapman. Ani dawa'i, dorini, allazi أخذته من المستشفى أمس كيچا اونو شفاخانادان olgan dorimni qidiryapman. أخذته bu o'tgan zamon bo'lsa, mana oxirida tu qo'yiladi, muzoriyda bo'lsa boshiga a qo'yiladi. أبحث qidiryapman. أخذته oldim, ya'ni kecha olgan. Zamonlarni farqiga boryapmiz. Huwa ya'ni o'sha Ahmadning otasi javob beryapti. Huwa alal maktabi fi ghurfati, u xonamda partani ustida. Kayfa haluka al-yawma, bugun ahvoling qanday? La'allaka al-yawma ahsan, shoyat sen bugun yaxshiroqsan. Na'am ana al-yawma ahsan walhamdulillah, ha bugun men yaxshiroqman, Allohga hamd bo'lsin. Mata tadhhabina ila al-mustashfa, shifoxonaga qachon borasan? Mana tazhabina to'g'rimizdagi bir dona ayol kishiga mana ishlatiladigan vazn. Tazhabina hozir yuqorida ham keldi. Taf'alina qilyapsan, tazhabina boryapsan yoki borasan. Sa'adhhabu ba'da sa'atin inshaalloh, inshaalloh bir soatdan keyin boraman. Ma'aman tazhabina, kim bilan borasan? Sa'adhhabu ma'a ahmada, ahmad bilan boraman. Mana bu sin harfi muzoriyni kelasi zamonga xoslab beradi deb aytgandagi, muzori ikkita zamonga ishlaydi, hozirga yoki kelasi, shu sin kelasi zamonga xoslab beradi. Ma'a muzof, ahmad muzof ilayhi, muzof ilayhi jar holati turibdi, jar alomati fatha. Odatda kasra bo'lardi, rasulullohi deganga o'xshab izofada Ahmad so'zi g'oyir musarrif bo'lganligi tufayli kasra qabul qilmaydi, kasrani o'rniga fatha bo'ladi. Ata'rifina at-tabibata allati dhahabti ilayha amsi, unga kecha borgan, ya'ni sen borgan tabibani taniysanmi? Sen bordingda tabibga shuni taniysanmi o'zi, deyapti. Na'am a'rifuha, ha uni taniyman. Ismuha ad-doktor Su'ad, uni ismi doktor Su'ad. Su'ad bu ayol kishining ismi. Yaquluna innaha ahsanu tabibatin fil mustashfa, aytishlaricha u shifoxonadagi eng yaxshi tabiba. Yaquluna muzori, uchinchi shaxs ko'plik muzakkar. Hum yaquluna, ular aytyaptilar. ماذا تفعلون يا أبنائي, أي بولالارم نما قليابسز. تفعلون مزاري كين شخص مذكر كوبليك. نكتب الواجبات, ويجا وزيفة لارني يازيابمز. نكتب فيل من نقوي ديك باشيك نحن بز يازيابمز بولد. الواجبات يازليات كان نرسه, يعني مفعولون بكي, mafulun bihi nasb holatda bo'ladi bilamiz, lekin muannas to'g'ri ko'plik nasb alomati kasra bo'ladi, buni ham alohida yozdirgan edik. A tafhamuna durusa jayyidan, darslarni yaxshi tushunyapsizmi? Naam nafhamuha jayyidan walhamdulillahi, ha yaxshi tushunyapmiz, Allohga hamd bo'lsin. Ayya suratin tahfazuna al-ana, hozir qaysi surani yodlayapsiz? Tahfazuna, antum tahfazuna, sizlar yodlayapsiz.
Ahmad javob beryapti. Amma ana fa ahfazu suratal mulki. Menga kelsak, mulk surasini yodlayapman. Va amma haulai fa yahfazuna suratal qalam. Bularga kelsak, qalam surasini yodlashyapti. Va madha taf'alna antunna ya banati? Ey qizlarim, sizlar nima qilyapsizlar? Mana bu yerda taf'alna keldi. Taf'alnani avvalgi darsda o'tgandik. Ikkinchi shaxs muannas ko'plik. Ya'ni antunnaga ishlatiladi. Nahnu al-ana nal'abu. Biz o'ynayapmiz hozir. Keyin otasi aytayapti, "A fi vaqtil amali tal'abna?" Ish paytida o'ynayapsizlarmi? Mata taqra'na durusa va mata taktubna al-wajibati? Darslarni qachon yozasiz va uyga vazifani qachon, darslarni qachon o'qiysiz va uyga vazifani qachon yozasiz? Nahnu qara'na ad-durusa va katabna al-wajibati walhamdulillah. Biz darslarni o'qidik va uyga vazifalarni yozdik. Mana o'tgan zamonda kelyapti, qara'na, katabna. Agar muzoriyda bo'lganda edi qanday bo'lardi? Naqra'u, naktubu bo'lardi. Allohga hamd bo'lsin. Keyin otasi aytayapti, ahsantunna ya banati. Ey qizlarim, qoyillatdingiz, ya'ni barakalla degandek aytayapti. Hakaza taf'alu tilmizatul mujtahidatu. Tirishqoq o'quvchilar mana shunday qiladi o'zi. Hakaza degani mana shunday. Mata tazhabna li ziyarati xolati kunna. Xolangizni ziyoratiga qachon borasiz? Tazhabna, mana buni avvalgi dars ko'rgandik. A ta'rifna annaha maridatun. Uni kasal ekanligini bilasizlarmi? Na'am, na'rifu zalik. Ha, buni bilamiz. Shafaha Alloh. Alloh unga shifo bersin. Shafa degani o'zi shifo berdi degani. O'tgan zamonda turibdi, mozida. Duolar bilamizki, arab tilida mozi sig'asida keladi, o'tgan zamonda va ma'nosi uni duo bo'ladi. Shuning uchun Alloh shifo berdi deb tarjima qilmaymiz, balki Alloh unga shifo bersin deb aytamiz. Sanadhabu li ziyaratiha hadha al-masaa inshaalloh. Inshaalloh bu kecha uni ziyoratiga boramiz. Ya Ahmad, ata'rifu mata yarji'u al-jiranu min Makkah? Ey Ahmad, qo'shnilar Makkadan qachon qaytishlarini bilasanmi? Xo'p. Ta'rifu to'g'rimizdagi muzakkar birlikka ishlatiladi. Ta'rifu, anta ta'rifu, bilasan. Oldidagi a bo'lsa so'roq. Bilasanmi, deyapti. Qala li Yusuf, Ahmad aytayapti. Yusuf menga aytdi, innana sanarji'u fil usbu'il qodim. Albatta biz kelasi hafta qaytamiz. Yusuf manimcha qo'shnilarni bolasi bo'lsa, Ahmadni o'rtog'i, ya'ni Yusuf aytgandi menga kelasi hafta qaytamiz deb aytayapti. Azunnu annahum sayarji'una yawm as-sabt inshaalloh. Inshaalloh o'ylaymanki, ular shanba kuni qaytishadi. Azunnu annahum o'ylaymanki, ular qaytishadi shanba kuni. Sabt, yawm as-sabt, shanba kuni. Yawm as-sabt bo'lganini sababi shanba kunida. Shu dani beradi ma'nosini. Bu maf'ulun fihi deyiladi arab tilida. Yangi qoida o'laroq yozib olsangiz ham bo'ladi. Maf'ulun fihi ish harakatni bajarilgan vaqtini yoki joyini ko'rsatgan so'z. Maf'ulun fihi nasb holatda bo'ladi. Mana nasb holatda turibdi, nasb alomati fatha. Shanba kunida qaytishadi. Ya'ni qaytish ish harakati qachon bo'ladi? Shanba kuni bo'ladi. Shuning uchun yawmus sabt maf'ulun fihi, maf'ulun fihi nasb holatda, nasb alomati mana fatha. Agar shunchaki shanba kuni yaxshi kun desak, masalan, yawmus sabti yawmun jayyidun. Yoki yawmun tayyibun deb yawmus sabti deb aytgan bo'lardik. Lekin bu yerda ish harakat, mana qaytish ish harakati shanba kunining ichida bajarilganligi uchun maf'ul
fihi deb atalib nasb holatda bo'ladi. Ana endi yuqoridagi matndagi ma'nolarni biroz o'zgartirib berilgan gaplarni, xatolarni to'g'rilab chiqishimiz kerak. Bu mashqni, demak, o'quvchilarni o'ziga topshiramiz. Xatolarni to'g'rilaysiz. Grammatik xato emas, ma'nodagi xatolar. Keyingi mashq gapdagi faillarni muannas qilib chiq, deyapti. Ya'ni ish harakatini bajaruvchisini muannasga aylantiramiz. Muzoriyni qarang. A ta'riful lug'atal arabiyya ya sayyidi? Ey janob, arab tilini bilasizmi? Ey janob bo'lgandan keyin, ya'ni ey degandan bildikki, ikkinchi shaxs, to'g'rimizdagi shaxs. Ey deyapti-da. Janob degandan bildikki, muzakkar, birlik. Demak, ta'rifu shakli ishlatiladi. Ta'rifu. To'g'rimizdagi birlikka ta'rifu. Endi shu to'g'rimizdagi birlik muannas bo'lsa-chi? Sayyid emasdek, sayyida. A ta'rifina al-lug'ata al-arabiyyata ya sayyidati. Ey xonim, arab tilini bilasizmi? Demak, bildiki, ta'rifu ta'rifinaga o'zgarar ekan. To'g'rimizdagi bitta erkakni bitta ayolga o'zgartirsak, mana shunday o'zgarish paydo bo'ladi. Buni yaxshilab eslab qolishimiz kerak. Keyingi fe'llarni ham xuddi shunday muannasga aylantirib chiqishimiz kerak. Madza ta'kulu ya Muhammadu? Ey Muhammad, nima yeyapsan? Endi shuni qiz bolaga aytishimiz kerak. Mada ta'kulina ya Su'adu? Ey Su'ad, ya'ni qiz bola bu, nima yeyapsan? Ta'kulina bo'ladi. Ta'rifu, ta'rifina qiz bolaga aylanganda ta'kulu, ta'kulina. Osona. Ayna tajlisu fil fasli ya Ahmad? Ey Ahmad, sinfda qayerda o'tirasan? Tajlisu qanday bo'ladi endi? أين تجلسين في الفصل يا فاطمة؟ أي فاطمة سنفتا خير دا وترسا تجلسين بولمنا تجلسو تجلسين تأكلو تأكلين تعرفو تعرفين مؤنس كوزغرغان دا كوردك ما شكلنا متى تذهب إلى المستشفى يا أبي؟ أي أتا أتام شفاخانا جا قاچان بارسان تذهبو متى تذهبين الى المستشفى يا امي اي انام شفاخانه قچان بارسز ماذا تقول يا اخي اي برادر نما ديابسان ماذا تقولين يا اختي اي ابام نما ديابسان من تقول تقولين متى ترجع من المدرسه يا علي ey Ali, maktabdan qachon qaytasan? Mata tarji'ina min al-madrasati ya Layla? Ey Layla, madrasadan qachon qaytasan? Ila man taktubu hadhihi ar-risalata ya Bashir? Ey Bashir, bu xatni kimga yozyapsan? إلى من تكتبين الرسالة يا سلمى؟ أي سلمى كم يخطني يوزيبسان؟ تكتبين بولد منا أي سورة تحفظ والآن يا أخي؟ أي برادرم حاضر قايس سوراني يوزيبسان؟ أي سورة تحفظين يا أختي؟ ey opam, qaysi surani yodlayapsan? A tafhamu darsa jayyidan ya Hamidu? Ey Hamid, darsni yaxshi tushunyapsanmi? A tafhamina darsa jayyidan ya Aminatu? Ey Amina, darsni yaxshi tushunyapsanmi? Tafhamina.
Mata tagsilu hadal qamisa ya Yasir? Ey Yasir, bu ko'ylakni qachon yuvasan? متى تغسلين هذا القميص يا عائشة؟ اي عائشة، بو كويلكنا قچان يوسان. اند كينج مشقتا هم خود شونو دوام اترامز، فقط باشقه فعل سيغالاره. اين تذهبون يا اخوانو؟ اي برادرلار خيري كيت يابسز. من اكين شخص مذكر كوبليك. اين تذهبن يا اخواتو؟ اكين شخص مؤنث کوپلیک qayerga ketyapsiz ey opalar sizlar bu yerda ham sizlar faqat erkak ayol yuqorida sen va sen erkak ayol edi endi shuni ko'pligi kelyapti qarang ta'rifu ta'rifina tadhabuna tadhabna demak bunda vav bor ekan bunda shuni olib tashlasak tamom masala hal ayna taskununa ya rijalu ey kishilar qayerda yashayapsizlar yoki qayerda yashaysizlar ayna taskunna ya nisa'u ey ayollar qayerda yashayapsizlar al qahvata tashrabuna am ash-shaya ya ikhwanu ey birodarlar qahva ichyapsizlarmi yoki choymi القهوة تشربنا أم الشاي يا أخواتو أبلار قهوة شيبسلار يوكي شاي أتعرفون رقم هاتف الجامعة يا إخوانو برادرلار أونيفرسيتيت تليفون رقم بلاسلار هاتف تليفون أتعرفنا رقم هاتف الجامعة يا أخوات أي أوبلار أونيفرسيتي تليفون رقم بلاسلار ما لما تضحكون يا أولاد أي بولالار نموتشن كل يابسزلار لما تضحكنا يا بنات أي قزلار نموتشن كل يابسزلار أتقرؤون القرآن كل صباح يا إخوانو؟ إي برادرلار، هر تان قرآن أقيسلارما؟ أتقرؤنا القرآن كل صباح يا أخواتو؟ إي أبلار، هر تان قرآن أقيسلارما؟ أتسألون المدرس أسئلة كثيرة يا أولادو؟ ey bolalar o'qituvchidan ko'p savol so'raysizlarmi tasaluna so'raysizlar a tasalna al mudarrisa as'ilatan kathiratan ya banatu ey qizlar o'qituvchidan ko'p savol so'raysizlarmi mana tasaluna tasalna bo'ldi a tasma'una al akhbara min al idha'ati kulla yawm har kuni radiodan xabarlarni eshitasizlarmi deb mana muzakkar ko'plikka aytdi yani endi shuni muannas ko'plik qilib o'zgartirishimiz kerak a tasma'na mana shuni o'rniga qo'ysak tamom qolgani o'z joyida turadi a tasma'nal akhbara min al idha'ati kulla yawm har kuni radiodan xabarlarni eshitasizlarmi deb endi faqat qizlarga aytyapmiz مع من تلعبون يا أبنائي؟ إي بولالارم كم بلان أوينيسزلار؟ مع من تلعبن يا بناتي؟ إي قزلارم كم بلان أوينيسزلار؟ لما تجلسون هنا يا رجال إكشلار؟ بيرجا نموشن أوتريابسلار؟ لما تجلسنا هنا يا نساء اي ayollar nima uchun bu yerda o'tiryapsizlar حول المبتدا في كل من الجمل الاتيه الى جمع
quyidagi har bitta gapda mubtadolarni ko'plikka aylantirib chiqar ekanmiz. Ya'ni men bo'lsa biz qilib chiqishimiz kerak. Shunaqa qilib bitta-bittalab muzori fe'lini tuslanish shakllarini ko'rsatyapti muallif. Yuqorida mana ikkinchi shaxs birlik muannas, muzakkar muannas. İkinci şahs birlik. Endi ikinci şahs ko'plik. Muzakkar muannas. Endi birinci şahs men. Birlik ko'pligini ko'rib chiqamiz. Afhamu. Ana afhamu men tushunaman. Ad-darsa jayidan. Darsni yaxshi tushunaman yoki tushunyapman. Nahnu nafhamu ad-darsa jayidan. Biz darsni yaxshi tushunyapmiz mana. Hamzani nunga almashtirsak tamam. Biz bo'lib qoladi. Ana la azhabu ila suqi kulla yawm. Men har kuni bozorga la azhabu bormayman. Endi shuni ko'plikka o'zgartirish uchun nahnu la nazhabu. Nahnu biz la nazhabu. Mana bu hamzani o'rniga nun qo'ysak bo'ldi. Biz har kuni bozorga bormaymiz. Ana ashkuruka ya ustaz. Ey ustoz, sizga rahmat aytaman. Nahnu nashkuruka. Biz rahmat aytamiz. Ana ajlisu amamal mudarris. Men o'qituvchining oldida o'tiraman. Nahnu najlisu amamal mudarrisi. Biz o'qituvchining oldida o'tiramiz. Ana al-ana aktubu barqiyatan. Men xat yozyapman. Nahnu al-ana naktubu barqiyatan. Biz hozir xat yozyapmiz. Ana endi keyingi mashqimizda mana shu bo'sh joylarga qavs ichidagi fe'llarni mos keladigan shaklini qo'yishimiz kerak. Mos keladigan siyg'asini. Ya'ni ikkala tomonda ham bir ma'nodagi fe'l, lekin uni siyg'asi har xil. Masalan, mana tadrusu. Sen bo'lsa tadrusu bo'ladi yoki u qiz bo'lsa tadrusu. Tadrusina sen qizlar. Ya'ni to'g'rimizdagi ko'plikka ishlatiladi. Gapga qarab mos keladiganini qo'yamiz. Fi ayyi sanatin ya fatatu, ey qiz, qaysi sinfda o'qiysan? Demak, ikkinchi shaxs muannas birlik. Tadrusina bo'ladi sen bo'lgandan keyin. Tadrusina tagiga chizib qo'yamiz. Yoki shu joyga yozsak ham bo'ladi. Hop, a ism at-tabibi allazi yaskunu amama baytina ya Ahmad. Ey Ahmad, uyimizning oldida yashaydigan tabibning ismini ma, ya'ni bilasanmi deyishimiz kerak. Ey Ahmad degandan bildikki, ikkinchi shaxs muzakkar birlik. Shuning uchun qaysi biri bo'ladi? Yuqorida ko'rdik buni. Ta'rifu bo'ladi. A ta'rifu bilasanmi deb to'g'rimizdagi muzakkar birlikka ishora. Limaza alwajibati bil qalam al ahmari ya banati. Ey qizlarim, nima uchun uyga vazifani qizil qalam bilan yozyapsiz? Demak, ey qizlarim deganda bildikki, ikkinchi shaxs muannas ko'plik. Shuning uchun taktubna bo'ladi. A fi waqti al amal ya abnai. Ey bolalarim, ish vaqtida o'ynayapsizlarmi? Demak, ey bolalarim, eydan bildikki ikkinchi shaxs, bolalar degandan bildikki muzakkar ko'plik. Ikkinchi shaxs muzakkar ko'plik. Qaysi biri bo'ladi? Tal'abunami, tal'abnami? Tal'abuna bo'ladi. Muannas bo'lganda edi, tal'abna bo'lar edi. Yuqorida mashqda buni yechib chiqdik. Mata ila suqiya abi. Ey ota, qachon bozorga borasiz? Demak, ey degandan bildik ikkinchi shaxs, abi degandan bildikki muzakkar birlik. Tazhabu bo'ladi. Qiz bola bo'lganda edi, tazhabina deyar edik. A raqma hatifi saydaliyati ya ummi. Ey onam, aptekani telefon raqamini bilasizmi? Demak, ey onam degandan bildikki muannas ikkinchi shaxs birlik. Qaysi biri bo'ladi? Ta'rifuma, ta'rifinami? Ta'rifina bo'ladi. Demak, o'zi shun mana bu ustunga qarab bilsak ham bo'lar ekan, o'n tomonda muzakkarlar ketyapti, faqat chap tomonda muannas. A hadhihi al-majallata ya akhawatu. Ey opalar,
bu jurnalni o'qiyapsizlarmi? Demak, muannas bo'lgan uchun mana bu taqroqni bo'ladi. A fi mahaji'il jami'ati ya akhi. Ey aka, universitet yotoqxonalarida yashayapsizmi? Qaysi biri bo'ladi shunda? Ey aka, ikkinchi shaxs muzakkar. Taskunu bo'lar ekan birlikda, chunki taskununi bu ko'plikda. Demak, taskunu muzakkar birlik, taskununi ko'plik. Nahnu la kuratal qadami fi shawari'. Biz ko'chalarda futbol o'ynamaymiz. Nahnu biz bo'lgandan keyin al'abu mi, nal'abu mi? Qaysi biri bo'ladi? Nal'abu. Ayna tadrusu anta? Sen qayerda o'qiysan? Bil jami'atil islamiyya. Islomiy universitetda o'qiyman. O'qiyman bo'lishligi uchun qaysi biri bo'ladi? Adrusu mi, nadrusu mi? Adrusu bo'ladi. O'qiyman. O'qiymiz bo'lgan dedi, nadrusu bo'lar edi. Keyingi mashqda e'tibor beramiz. Sami'tu annaha ahsanu tabibatin fil mustashfa. Eshitdimki, u shifoxonadagi eng yaxshi tabiba. Sami'a fe'lidan keyin mana anna kelyapti. Yaquluna innaha ahsanu tabibatin fil mustashfa. Aytishlaricha u shifoxonadagi eng yaxshi tabiba. Demak, yaquluna dan keyin inna kelyapti. Innal qur'ana kitobullohi. Albatta Qur'on Allohning kitobi. Bu yerdagi anna, inna, inna bu ta'kid harflari deyiladi. Gapni ta'kidlab keladi. Mana ba'zida fe'ldan keyin, ba'zida shundoq o'zi keladi. Qachon anna, qachon inna bo'ladi? Mana shu yerda muallif bizga tushuntirmoqchi. Gapni boshida inna bo'ladi deyapti. Demak, mana jim. Innal Qur'ana kitobulloh. Gapni boshini ta'kidlab boshlamoqchi bo'lsak, inna qo'yamiz. Anna emas. Gap boshida nima ekan? Inna. Ba'da qola inna. Qola fe'lidan keyin ham inna ekan mana. Yaqulu shuni qolani muzoriysi. Demak, aytdidan keyin ham inna. Gap boshida ham inna. Ba'da al-af'alil ukhro boshqa fe'llar bilan anna. Oson ekan-a, demak, gap boshida yoki qoladan keyin inna, qolgan fe'llarda anna qo'ylar ekan. Ana endi shu o'rganganimizga doir mashq. Inna yoki annani qo'yib to'g'ri o'qishimiz kerak. Azunnu buni bu yerda qo'ymabdi. Innami annami? Annahu talibun jadidun. O'ylaymanki u yangi talaba. Azunnu bu boshqa fe'l qola bo'lmaganligi uchun va gap boshda bo'lmaganligi uchun anna qo'ydik. Qala al-mudarris inna at-taliba al-jadida mujtahidun jiddan. O'qituvchi aytdiki, yangi talaba juda tirishqoq. Demak, qoladan keyin kelganligi uchun inna qo'ydik. Sami'tu anna al-mudarrisa ma ja'a al-yawma. Eshitdim ki o'qituvchi bugun kelmadi. Demak, qoladan keyin emas, gap boshida ham emas bo'lganligi uchun anna qo'ydik. Innalloha robbi. Albatta Alloh mening Robbim. Gap boshida bo'lganligi uchun inna qo'ydik. Qola zamili innal mudarrisa ma ja'a al-yawma. Sinfdoshim aytdiki, o'qituvchi bugun kelmadi. Qoladan keyin bo'lganligi uchun inna. Ashhadu anna Muhammadan rasulullohi. Guvohlik beramanki, Muhammad Allohning rasuli. Boshqa fe'ldan keyin qola emas, boshqa fe'l bo'lganligi uchun undan keyin anna qo'ydik. Qara'tu fi sahifati anna vaziral xorijiyati sayarji'u min Londona g'adan. Gazetada o'qidimki, tashqi ishlar vaziri ertaga Londondan qaytadi. Demak, qaro fe'li boshqa fe'l bo'lganligi uchun, qola bo'lmaganligi uchun anna qo'ydik. Azunnu annaka min Pakistana. O'ylamanki sen Pokistondansan. Bu yerda ham boshqa fe'l. Qala li tabibun innaka lasta bimaridin. Tabib menga aytdiki, sen kasal emassan dedi. Qoladan keyin bo'lganligi uchun inna qo'ydik.
أظن أن الطبيبات التي خرجن من المستشفى الآن من الولايات المتحدة. O'ylayman ki, hozir shifoxonadan chiqgan tabibalar Amerikadan, minal vilayatil muttahida, qo'shma shtatlardan degan. Xo'p, a ta'rifu anna talibatal jadidata allati ja'at qabla 3 ayyamin ta'rifu 5 lug'atin. Bilasanmi? Deb qiz bolaga aytyapti. 3 kun avval kelgan yangi talaba qiz 5 ta tilni biladi. Bu yerda ta'rifina boshqa fe'l bo'lganligi uchun anna qo'ydik. Inna darsa sahlun, albatta dars oson. Boshida bo'lganligi uchun inna qo'ydik. Yaquluna innal imtihana sayakunu fil usbu'il awwal min shahri Rajab. Aytishyaptiki, imtihon Rajab oyini birinchi haftasida bo'ladi. Qoladan keyin bo'lganligi uchun inna qo'ydik. A tazunnu annani da'if, meni zaif deb o'ylaysanmi? Boshqa fe'ldan keyin kelganligi uchun anna qo'ydik. Quyida hafta kunlari kelyapti. Bularni yodlab olishimiz juda ham zarur. Yawmus sabt, shanba kuni. Bularni hammasi izofa shaklida, mana yawmus sabti muzof, muzof ilayhi. Yawmul ahadi, yakshanba kuni. Yawmul ithnayni, dushanba. Yawmus thulathai, seshanba. Yawmul arbi'ai, chorshanba. Yawmul khamis, payshanba. Yawmul jum'a, juma kuni. Yangi so'zlar: dawa'un, dori. Dahika, kuldi. Jarun, qo'shni. Tilmizun, o'quvchi. Tilmizatun, o'quvchi qiz. Raqmun, raqam. Hatif, telefon. Amalun, ish. Vaqtun, vaqt. Vazirul xorijiya, tashqi ishlar vaziri. Shahida, guvoh bo'ldi. Vajibatun, uyga vazifa. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.